Bugün Roma va Xit jamoalari o'zaro kuch sinashdi. Hamyurtimiz Eldor Shomurodov harakat qilayotgan Roma jamoasi Xit jamoasining o'z uyida mag'lubiyatga uchratdi. Hisob esa 2-1. Bu gal Shomurodovga gol urish nasib etmadi, lekin ko'proq vaqt davomida maydonda to'p tepdi. Avvalgi o'yinlarda 5 daqiqa qolganda tushirgan Mourinho bu gal Shomurodovga 15 daqiqacha vaqt berdi. Roma jamoasi Yevropa Ligasida 2-o'rinda bormoqda. Kanalimizni kuzatishda davom eting.